Bu fransiyalik hamkasbiga aynan shu lahzada Ederni tushirayotib shoh bergan. Mot qilish sal keyinroqqa qoldi xolos. Nega deysizmi? Eder degan bolakay shu paytga qadar Yevropa chempionati o'yinlarida maydonga tushmagan. Ilojsizlikdan dersiz, yo'q. Atayin shu o'yinga tayyorlangan yangi qurol edi u. Fransiyaning hamma sirini bilgan inson sifatida Santush anglab yetgandiki, yangi nomga qarshi Desham nima qilishni yechib ulgurmasdi. Ederni tushirayotib Santush yana bir ayyorlikka qo'l urdi. Yangi yulduzga maydondan chiqib ketgan akasini, qo'shtirnoq ichidagi akasini ishga soldi. Ronaldoni gapirtirdi. Cristiano Ederga nima deganidan hozir hammaning xabari bor. Sen qahramon bo'lishing kerak. Ha, hissiyotga yo'g'rilgan taktikalar o'z vaqtida amalga oshirilsa, albatta mevasini beradi. Vaqtini topib aytish kerak xolos. Santush bu gaplarni o'zi aytsa ham bo'lardi. Yo'q, Ronaldoga ta'sirli chiqishini bildi. Jarohat olib, nima qilarini bilmay turgan va jamoadoshlariga qandaydir dalda bo'lishga urinayotgan odamning gapida anchayin ta'sirli chiqadi. Eder yarim soatga Ronaldoga aylanib berdi. Ha, o'z akasining gaplariga mos harakat qilib berdi. Uni bir oy davomida shu finalga tayyorlagan murabbiy kerakli paytda qahramonlik bog'ichini unga taqib qo'ydi.